Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Efirda yo'l bo'ylab ekranga yanada yaqinroq joylashib olay, chunki biz bugun e'tiboringizga respublikamizning yana bir jannat makon hududi, oilaviy va albatta yaqin do'stlar bilan kelib, ayniqsa yoz mavsumida orom oladigan joylardan birini havola etamiz. Ayni paytda biz Nanaydamiz. Bizga ma'lumki, respublikamizning ikkita hududida Nanay mahallasi bor. Birinchisi Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining Nanay mahallasi bo'lsa, yana biri Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanidagi turizm mahallalaridan biri bo'lgan Nanay. Hozir paytda yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining Nanayida. Biz boshladik. Albatta, hududga kelgan sayyohlar uchun diqqatga sazovor manzillar bilan birgalikda mahalliy aholining turmush tarzi ham qiziq. Shuni inobatga olgan holda bugun yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi Nanayning diqqatga sazovor manzillarini e'tiboringizga havola qilish bilan birgalikda qishloq aholisining bir kunlik turmush tarzini, hayotini ham e'tiboringizga tortiq qiladi. Nanay qishlog'imiz Pskom daryosining yana chap qirg'og'ida joylashgan. O dengiz sathidan 900 metr balandlikda joylashgan. Asl qishloqning aholisining joyi hozirgi Pargos degan qishloq bor-u, Qazakendi kemasidan oldin. O'sha yer bo'lgan. Ramazon oldingi 4-chi asrlarda. O undan keyin kelib, birinchi kelib joylashgan aholi endi ko'pchilik bo'lmagan, bir 10-dami, 15-dami oila kelgan. Ana u mana ko'rib turganingiz mana bo'g'ot bor-u, o'sha kelib joylashgan. Hozir u oldi ko'chib tushgan, lekin oldin keng joy edi. Uni bo'g'ot qal'a ham deydi bizda. Bo'g'ot qal'a, bo'g'ot degan endi qadimgi so'q tilidan kelib chiqqan bu bo'g'ot deydi tojik tilida ham, g'or deydi o'zbek tilida. Shu tariqa qishlog'imiz aholisi ko'payib beradigan. Undan keyin boshqa yuqoridagi qishloqlar aholisi pastdan kelayotganda oziq-ovqat tugab qoladida eshikni taqillatadi. Eshikni taqillat, keyin ochsa qornimiz och, nimangiz bor yeyishga deydi. Nonimiz bor deydi, keyin non chiqarib mehmon do'st xalq emasmi? Non chiqarib beradi va keyin nonni yeb tuyg'azgandan keyin endi minnatdorchilik sifatida so'raydi. Bu qishlog'ingizda nomi nima deydi? Qishlog'imizda nomi yo'q, hali yangi bo'lganda. Qanaqasiga nomi yo'q? Mana non hay dedingizmi? Non bor deganida soyi tilida. Non hay degan, demak qishlog'ingiz non hay ekan deydi. Shu bilan non hay bo'lib qolgan qishlog'imizning nomi. Shu. Endi ko'pchilik aytadi, bitta nana so'zi endi tozalik, go'zallik degan ma'noni shundan olgan deydi. Keyin yana nani degan dorivor o'simlik bor. Ba'zilar shundan deydi. Lekin aslida og'iz kelgan qaraganda mana bu non hayi to'g'ri deb tushunaman. Chunki bu tirik so'z ekan narsa. Qadrli do'stlar, hozirgi paytda biz Bo'stonliq tumanining Nanay mahallasidagi bir xonadondamiz. Ikki tandir non yopildi. Bular sotishga xaridori bor. Endi nonni xaridorlari kimlar, Salima opa? Do'konimiz bor. Mahallamda do'konchi shu mashinasi bilan olib borib magazinda sotadi. Nechta do'konga tarqatasiz? Bitta do'konga beraman. Nanayda. Ha, qolganini shu uyimdan olib ketib qoladi. Har kuni sotaman qilib. Hozir kulcha yopyapsizmi? Kulcha yopmayapman. Bu nima bu? Qatiqmi? Bu suzma, ichida sedonasi bor. Buni kulchani oldin sutni pishirib, yoq, shakar bilan qilaman. Qatiq rangini ham o'zgartiradimi nonni? Qizartiradi. Shirin shirindan qiladi, qizartiradi. 5-chi sinfdan onam rahmatli qilgan bu ishini bizlarga o'rgatgan. Haligacha shu ishni qilib o'tiraman. Salima opa nonni yopib qo'ydik hozir. Qanchada pishadi bu? Bu yarim soatda pishiradi. Nega deganingizda men oxirida pishiraman bunaqa narsalarini. Sekin, shoshmasdan yaxshi pishirish kerak. Singib pishadida. Singib pishirish kerak. Mana shu non necha pul mana? Bu non 8000. 8000 so'm. 8000. Bu nomi nima buni? Bu oddiy non. Oddiy non. Oddiy nonimiz. Bunisicha. Bu patir bo'lsa kerak. Bu ko'katli, yong'oqli non. Buni ichiga ham qilaman, ustiga ham qilamanda kim qanaqa xush ko'rsa shunga qarab qilib beraman. Nega katta bo'ladi hajmi, keyin chekich urilmaydi? Chekich uramiz, 5 ta uraman. Nega? Urmagansiz bunga? Bor mana. Mana chekichimni
farzandlarim ko'proq taniydi. Vodiy tomonlarga borganmisiz? Borganman. Vodiy patirlarini ko'rganmisiz? Ko'rganman, o'g'il patirlarini. Olib kelganman. Olib kelgansiz. Ko'rganmisiz? Ismlarini yozib, mana u o'rtasiga mana shu ismini yozib, telefon nomini yozib qo'yar. Nega siz yozib qo'ymaysiz? Nomimni yozmayman. Nega? Ne deb qo'yaman bo'ldi, nanay. Nanay deb qo'yasiz. Nanay deb qo'yaman bo'ldi. Nechta bor? Tanayda shu buyurtmaga non yop beradigan bir qo'ni-qo'shnilarda mahallada. Mahallamizdan men bittaman. Do'konga bir kunda necha non yetkazib berasiz? Do'konda endi yozda 60 ta ham olib ketadi, ozginasi uydan ham ketib qoladi kuniga. Ko'rasizmi kuniga 60 ta ham. Qolaman. Siz tandirizni necha non sotasiz? Men bu boshqa tandiriz ham bor. Yo, bitta. Bunga men bu kulcha qilsam 16 ta sig'adi. Bunga men bu nondan 5 ta. 5 dona sig'adi. Ha, bu 60 tani qanchada yo'q bo'lasiz, Salim opa? 60 tane 30 tadan 5 tadan 6 marta yopaman. 6 martada yopib olaman de, keyin ozgina choy ichib dam olib, keyin ikkinchisini boshlayman. Qanchalar pishadi bu nonni? Bu nonni xolos tez tayyorlab nima qilsam, tandirga olib chiqasiz. Qanchalar pishadi? 30 tasini 1 soatda tayyorlayman hammasini. Qadrli do'stlar, biz Nanay mahallasida qatiqdan sariyo olish jarayonini ham e'tiboringizga havola qilishga qaror qildik. To'g'ri, hozirgi paytda xonadonlarda maxsus texnikalardan foydalanilyapti, opa. Hozir biz kuvda sariyo olishni bir ko'rsatishga qaror qildik. Hozir bu yerda necha litr qatiq solingan, opa? Bunga hozir 10 litr qatiq soldik. Mana hozir mana bunaqa qilib ishlasak, keyin yog'i chiqadi. Qancha vaqt ishlanadi, uriladi? 15 minut 20 minutda bo'ladi. 20 minutda chiqadi. Ha, chiqadi. Qancha sariyog' olish mumkin 10 litr qatiqdan? Mana shu 10 litr qatiqdan 800 gram, 900 gram sariyog' olamiz. Kam ekanda. Yo'q. Yaxshimi? Buni sutni ustidan qaymog'ini ham baribir yemiz. Qolganidan keyin mana shunaqa yog' olamiz. Sariyog' olindi. Qolganini nima qilamiz? Keyin qolganini qozonga solib, ayronini isitamiz. Isitgandan keyin turvaga solib, suvini o'tkazib chiqarib, keyin so'zma tayyor bo'ladi. So'zmaga tuz qilib, keyin qurit tayyorlaymiz. Vaqtingiz opa. Kuvda chiqarilgan sariyog' bilan o'sha maxsus texnikalarda hozir olinyapti sariyog'. Endi farqi, farqi nimada? Farqi kamu, baribir bunda qilinganini nimasi ko'proq bo'ladi, foydasi. Issiqlik hisoblanadi. Sariyog' olishda ham farqi bormi, miqdorda ham? Mana masalan, bundan 900 gram olinsa, 10 litr qatiqdan unda qancha olinadi? Unda ham shuncha chiqadi. 900 gram chiqadimi bir xil? Bir xil chiqadi. Qanchada tayyor bo'ladi bu? Mana 5 minutda hozir bu bo'ladi. Yog'i chiqdi, suv sepib-sepib anaqa qilib olib yuvib tayyor bo'ladi ish. Ana, hozir mana 5 daqiqadan so'ng buni yog'ini alohida ajratib olamiz va barchangizni ayronga taklif qilamiz. Qorin ortmaydimi ayron? Yaxshi. Yo'q, yaxshi. Shifoku. Bizlar buni vaqtli soat 6 gacha qilib bo'lamiz-da. Bugun mana sal kechroq yog'ganimizga sal issiqlik bo'ldi. Shunga sal yumshoqroq chiqyapti hozir yog'imiz. Buni sovuq suvda yuvib qotira olamiz keyin. Mana yoz bahorda hozir bunga sovuq suv solsak, qishda issiq suv solamiz. Masalan, 10 litr qatiq bo'lsa, 2 litr issiq suv solamiz qishda. Bo'lmasa yog'i chiqmaydi. Mana qadrli do'stlar, yarim soat vaqt o'tdi, kulchalarimiz pishdi. Mana endi yuzamiz. Buni ham xaridor tayyor, Salim opa. Tayyor. Ana xaridori tayyor, kutib turibdi. Mehmon patirlar bor-ku? Quda patir deydi. Qaysi sizlarda? Bizlarda mana shunaqa shirmoy nonlar. Shirmoy nonlar. Shirmoy nonlar. Mana qadrli do'stlar, shu kulcha nonlarni ham yopib oldik. Nonni chiroyli rangini qarang, chiroyliligini. Baribir bizni onalarimiz, ayollarimiz qanday noz ne'mat pishirishni yaxshi bilishadi. Qadrli do'stlar, bu nanayliklarning o'ziga xos bo'lgan uro mahalliy taomi. Albatta, bu taom
ko'proq mavsumiy hisoblanib, asosan mana shunday bahor faslida ko'proq iste'mol qilinar ekan. Shunday ekan, nanayga kelib qolsangiz, bir o'roni ham mazasini ko'rishni yodingizdan chiqarmang. Hozirgi kunda Nanay mahallasida 400 yaqin xonadon bo'lib, 1.5 mingga yaqin aholi istiqomat qilib keladi. Nanayliklar asosan ikki tilda, o'zbek va tojik tillarida suhbatlashadi. Ana endi ota-bobolarimizdan, momolarimizdan, onalarimizdan hozirga qadar o'tib kelayotgan milliy qadriyatlar, udumlar haqida gaplashamiz. Albatta, Bo'stonliq tumanining Nanay mahallasida ham mana shunday qadriyatlar bor-da hozir ham, to'g'rimi? Albatta, albatta bor. O'tgan momolarimiz oddiy, mana hozir gilam palaslar bor-a, voy ular qo'yni yungidan uni, voy ana shundan namat degan narsani qiyin azob bilan qilardi. Lekin mana ulardan yana qolgan ko'p, mana hozir ayollar uni devollab, suvalab, ana shularni hammasini biz ayollarimiz kelgan. Milliy an'alardan yana juda ham hozirgacha endi kam qoldi. Ular bir voqea, bir hodisa bo'lgan bo'lsa, shuni shunday aytmaydilar. Lapar bilan aytardilar. Laparmna. Kuy qo'shiq qilib, qo'shiq qilib aytdi. Shu an'ana hozirgacha kami 5 ham bor, lekin uni saqlash bizlarning ham vazifamiz, burchimiz. Chunki kelajakda ular kerak-ku yosh avlodiga. Uni yo'qotish hech mumkin emas. Endi mana bitta orzuim bor, nasib bo'lsa, shu bir ansambl tashkil qilsa, folklor, shu otalar, onalarimizni, o'tgan bo'larimizning laparlarini yig'ib tani bitta ansambl tashkil qilib, tanish ana endi uni joriy nima qilsa. Lavi juyi chim qiyo, umsum shum inja biyo, ondagidan xushavat tursin ayofta biyo. Qochib ketgan, xotini chaqirgan, topib kelgan mana shu ishida ma'nosi. Usna ektim oq quloq tegidan chiqdi buloq otam senga bermaydi ketaver shalpan quloq sen bu sekni shamoli tilla jon voy voy joni qarab turgan qahramon pulini olgin bearmon abjamil baqqol kela qol qiz boqmayin ula qol boqqan qizing shu bo'lsa maydon tolga o'za qol sizdan ham to'r qator eshitaylik ona balam endi biz qari Man 42-yinchi yil tug'ilgan. Otani ko'rmaganman, onamni qanida qolgan 3 oylik. Adani mehriga zo'r bo'lmagan balam urush vaqtida bo'lganman. Mayli, bitta onamni nimasi bor? Bu hovlidan bu hovliga suv oqar. Man kelsam g'arib onamni kim boqar? Man kelsam g'arib onamni siz boqing. Man yoqmagan shamchiroqni siz yoqing. Daryoga tosh otmanglar botar ketar. Uzoqqa qiz bermanglar olib ketar. Uzoqqa bergan qizni rangi sariq, ko'zida yosh oqodir misli ariq. Qadrli do'stlar, hozir e'tiboringizga Nanay mahallasida yashovchi onaxonlarimizdan laparlardan tingladik, bahramand bo'ldik. Va rejamizga ko'ra nasib bo'lsa yaqinda shu yil tashkil qilamizmi jamoani? Daqiqa. Nasib bo'lsa shu yil bir folklor jamoasi tuzamiz va ana shu folklor jamoasi repertuaridagi qo'shiqlarni milliy liboslar bilan ona e'tiboringizga havola qilamiz. Biz esa Nanay mahallasini o'rganishda davom etamiz. Rahmat. Hozirgi paytda biz Piskom daryosi bo'yidamiz. Hozir daryoning sathi anchagina
pastda, lekin mahalliy aholining ya'ni nanayliklarning aytishlariga qaraganda iyun oylarining boshlarida mana shu biz turgan joylar ham suv ostida qolar ekan. Qarang qanchalik suv yuqoriga ko'tariladi. Qolaversa, mana shu o'simliklar ham odatda tog'ning yuqori qismlarida uchrar ekan. Suv o'zi bilan o'simliklarning ildizlarini, urug'larini olib kelgan va mana shu joylarda ham biz tog'ning yuqori qismlarida uchraydigan o'simliklarni, giyohlarni uchratib turibmiz. Qadrli do'stlar, biz Bo'stonliq tumanining diqqat sazovor bo'lgan va turizmi yanada rivojlanib borayotgan Nanay qishlog'ini o'rganishda davom etamiz. Barcha tog'liklarning asosiy mahsulotlaridan, daromad manbalaridan biri shubhasiz asalarichilik. Xususan Bo'stonliq tumanining Nanay mahallasida ham shunday. Nanay mahallasidagi deyarli barcha xonadonlarda asalarichilik bor-a? Deyarli hammada. Sizda qancha, necha xonada asalaringiz bor? Bizda shu 30-50 ga atrofida. Sezonda ko'payadi, kuzga kamaytiramiz, mana shunaqa. Keyin asalarichilikda ham asalarlar tez ko'payib ketadi deydi. Qanaqa yo'l tutasiz shunda? Endi tez ko'payib ketsa, qaramasangiz, u ajralib chiqib ketib qoladi. Bu minus. Chiqib ketadi-da. Ha, sizga ko'paytirish uchun kerak bo'lsa, boqib turib ajratadi, boshqa oila bo'ladi. Qancha masofagacha uchib kela oladi asalarlar? 3 kilometrdan ko'pi ko'p. Benzinni oqlamaydi deydi, ko'pi o'xshagan. Ko'tarmaydi. 3 kilometrdan ko'pi foyda ola olmaysiz. Yozda ana intensivni ishlagan paytda 40-45 kun umr ko'radi. Qancha asal yig'ib olasiz bir yilda, endi sir bo'lmasa? Bitta yashikdan 10 kilo, 15 kilo, yaxshi bo'lgan yillarda 20 kilogacha olamiz. Mana shu bitta qutida. Bitta qutida. Xaridor qayerda? Yo bozorga olib chiqasizmi? Yo shunaqa xaridorlar kelib mahallada yig'ib ketadimi? Masalan, siz kelib mani bugun tanidingiz, mendan asal oldingiz. Borib og'ayningizga, qarindoshingizga, opa-ukangizga aytib, falon joydan, falonchidan asal olib keldim. Deysiz, shunaqa qilib reklama bo'lib ketaveradi. Endi men 1 kilo olarman, 3 kilo olarman. Do'stim 1-2 kilo olar. Sizda ko'p chiqadi-yu. Ko'pda mana shunaqa. Deyarli barcha yurtdoshlarimiz duch kelgan, hech bo'lmasa hayotlarida bir marotaba bo'lsa ham asal sotib yurishadi. Asallar bor deydi. Masalan, aytaylik 2 litrlik idishdagisi 3 ming so'mdan boshlanadi. Talashasiz, 50 ming so'mga berib yuboradi-da. U qanaqa asal? Asal bo'lsa bu? Endi u menimcha o'sha shakarning narxiga ham to'g'ri kelmaydi. Ha, shu hisob qarasangiz to'g'ri kelmaydi. Qanaqa turadi, u saxarozami, bir balolardan qilishadi ular. Ularga o'sha bankasi bilan qo'shib sotib berib ketaveradi sizga 50-70 mingga. Toza tog' asali necha pul turadi bahosi? Qanaqa buni? Ana o'tgan yili 100 mingdan berdi. 100 mingdan berdi. Yo'g'i, 150 ga ham bo'ldi. Eng arzoni 100 minggacha bo'ladi. Ana, eshitib oling qadrli do'stlar. Toza tog asalni eng arzoni 100 ming so'm bo'lar ekan. Agar undan arzon bo'ldimi? 3 kilogramini 50 ming so'mga oldingizmi? U qiyom u. Asal emas. Ko'tari savdogi flagasi bilan o'sha 100 mingdan. Ha, ana, ko'pkini xarid qilsangiz, qo'shningizda ham asallari bor. Sizda bor, bu tomonning qo'shningizda ham bor. Bir-biriga aralashib o'tib qolmaydi masalan. Bu o'sha joyini aniq biladi. Mana shu yashikdan chiqqan ari bu yonidagiga kirmaydi. To'g'ri shu qutiga kiradi. Ha, men ranglarni har xil qo'yganimiz ham sababi shunaqa. Qadrli do'stlar, hozir biz qutilarni ochib ko'ramiz, qanday jarayonni ko'rsatamiz e'tiboringizga. Albatta, xavfsizlik qoidalariga amal qilgan holatda. Qudrat aka, asalarlar qanday holatlarda tajovuzkorroq, asabiyroq bo'ladi? O'zi asalaridan qo'rqgan mavsumi bormi? Ha, mana masalan salqinda shunaqa. Salqinda bularga yoqmaydi. Hozir mana havo salqin, bular hozir o'tiribdi, nastroyensiya ham yo'q. Kayfiyat yo'q. Uyda hammasi ishlaydigan baquvvat odamlar hozir ochsa, nima kerak senga, o'z boshing kamisan eding deb o'tirgan bo'ladi. Mana endi bismillahir rohmanir rohim deb ko'ramiz. Hozir mana bu havoda buni issiq qilib qo'yish kerak edi. Sovuqqa chidamli masalari? Qishda turadi shu yerda. Mana. Mana ko'ring. Mana shu asalni ovqati. Mana bu bolasi buni. Ha, yopiqlari? Mana shu buning ichidan bolasi chiqadi. Buni ichib mana bu yoqqa qo'yganlari ham bor, bu hali yosh. Bular bugun erta chiqadigan. Mana bular asal. Ko'ryapsizmi? Ona arisi qani bu yerda? Endi bu boshqa ramkada bo'lishi ham mumkin. Mana shu joyini o'zida hozir qadrli do'stlar
degustatsiya bo'ladi. Yangi bir hafta 10 kunlik aka. Ya bu 1-2 kunlik ham bo'lishi mumkin. Bu ana yangi 1-2 kunlik asal. Bunaqa asalni hech qayerdan topa olmaysiz, chunki sotilmaydi 1-2 kunlik asal. To'g'rimi aka? Ana. Ye, olaman. Butunlay boshqacha bo'lar ekan mazasi. Asallarchilik bilan shug'ullanaman degan biror yurtdoshimiz keladi. Qudrat aka, menga ham o'rgating. Men ham yaxshi niyatda boshlayapman desa, o'rgatasiz. Bajon edim. Quti ham berasizmi? Endi quti sotib oladilar. Sotyapsizmi? Menda yo'q-ku, topiladi. Nech pul o'rtacha bitta quti asalar? Hozir taxmin. Asalarisi bilanmi? Ha, men masalan mana shu quti olsam men. Nech pul mana shunaqa quti? Asalarisi bilan tayyor. 800 1 millionga boradi. Qadrli do'stlar, albatta har faslning o'ziga yarasha go'zalligi, ziynati, gashti bo'ladi. Mana masalan, qish faslida toqqa chiqsangiz, oppoq qorlar, purvqor tog'lar, musaffo havodan bahramand bo'lasiz, dilingiz yayraydi, ko'zingiz qamashadi quyosh tushsa qorda. Yoz faslida bo'lsa, tog' tekislik hududlarga qaraganda anchagina salqin bo'ladi. Shu sababli ham tog' tomonga boradigan sayyohlar oqimi anchagina ko'pchilikni tashkil qiladi. Bahor fasli esa baribir boshqacha. Negaki, bahor faslida hamma yoq yam-yashil, atlov ko'kalam, gullar ochilgan, xush manzara joylar. Bir so'z bilan aytganda, respublikamizning jannat makoni O'zbekistonimizning barcha tog'li hududlari hozir mana shunday yashillikka burkangan. Tog'lardagi bu yashillik, bu go'zallik bahor faslining oxirlarida bo'ladi odatda. Aprel oyining 2-chi yarmidan to may oyining oxirlariga qadar. Shunday ekan, sizning hisobingizda yana bir oycha vaqt bor. Mana shunday go'zallikdan va xushmanzara joylardan, musaffo havodan bahramand bo'lishga bir narsani yodingizdan chiqarmang. Albatta, bahor havosi anchagina beqaror bo'ladi. Bo'lib ham tog'li hududlarda. Shuni hisobga olib, ob-havoni ko'rgan holatda sayohatga chiqsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz bugun Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining yana bir xushmanzara bo'lgan manzillardan biri Nanay mahallasini o'rganyapmiz va diqqatga sazovor bo'lgan joylarni e'tiboringizga havola qilyapmiz. Bizda sizning e'tiboringizga havola qiladigan bundan-da go'zal manzillar bor. Davom etamiz. Qadrli do'stlar, hozir biz Nanayning mashhur sharsharasi tomon ketmoqdamiz. Va albatta sharsharaga borish uchun mana shunday maxsus texnikalar xizmatidan foydalangan eng yaxshi yo'l. Adrenalinni, sarguzashtni sevuvchilar uchun bu joylar eng zo'r lokatsiya hisoblanadi, chunki har doim ham mana shunday yo'llarda yuravermaysiz. Bir-bir yodingizda qoladi, ishonavering. Qadrli do'stlar, aziz tomoshabinlar, va nihoyat biz ko'pchilik ko'rishga oshiqadigan sharsharaga yetib keldik. Hozir mana shu turgan joyimga sharsharaning suvga suv tomchilari kelyapti. Bu esa ayniqsa jazirama kunlarida issiqda ishdan horib charchagan kishiga juda xush yoqadi. Va albatta suvning mana shunday shiddat bilan shovqin solib oqishi charchoqingizni bir lahzada chiqarib yuborishi kafolatlangan. Bu Nanaydagi birinchi sharshara hisoblanadi. Mahalliy aholi va albatta hududga kelgan mehmonlar bu sharsharani kichik sharshara deb ham atashadi. Yuqoriga ko'tarilsangiz taxminan 1 soat yo'l yurasiz va yana bir sharshara keladi. Uni esa katta sharshara deyishadi. Kichik sharsharada suv shunday to'lib, shunday go'zallik bilan oqyapti. Endi katta sharsharani tasavvur qilavering. Uning uchun nima qilish kerak? Kelish kerak. Barchamiz yaxshi bilamiz, doim eshitganmiz, lekin aksar holatlarda ekologiyaga, atrof muhitga ehtiyotkorona munosabatda bo'lish va albatta tabiatni asrash kerakligini unutib qo'yamiz. Mana shunday go'zallikni doim asrab avaylash kerak, tabiatni sevish kerak. Shu sababdan ham barcha yurtdoshlarimizga murojaat qilmoqchiman. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli mana shunday go'zal tabiatga sayohat qiluvchi sayohat ixlosmandlari, go'zallikdan bahramand bo'ldingiz va albatta o'zingiz bilan olib kelgan mahsulotlarni, bo'shagan idishlarni, chiqindilarni olib keting, chunki tabiat siz uchun, biz uchun, barchamiz uchun qadrli. Uni albatta asrashimiz kerak.
aholi turizmni qanday qabul qilyapti? Men shu sohada daromad olishni ham sinab yo'lga qo'yyaptimi? Gapingizda jon bor. Birinchi boshlanishdan 2-3 yil oldim. Aholiga sal muammolar kelib chiqdi. Nimaga deganda bu yo'nalish o'zining maqsadi, nimaligi, qanaqa xizmat ko'rsatish, muomala madaniyatlari, boshqalari sekin o'rganib, hozirgi kunda hammasi o'z yo'liga tushgan, odamlarni kutib olish, odamlarni ketishi, kelib ketayotgan mehmonlar, mahalliy bo'ladimi, chet ellik bo'ladimi, hammasi mamnun. Endi bizda oilaviy mehmonxonalar asosan shu qishloq uylar. Zamonaviy qurilganlari hali unchalik rivojlanmadi. Bilamiz, mana yoz mavsumida mahallalarga borib qolsak, ko'p xonadonlar mehmonlar qo'yadi xonadonlariga. Qo'shimcha daromad deydi. Lekin bu mavsumiyda yil davomida xizmat ko'rsatadigan mehmonxonalar ham bormi mahallada? Yil davomida xizmat ko'rsatib kelayotgan mana hozir turgan mehmonxonamiz oilaviy korxona tashkil etib, shular qilgan hamma sharoiti yil davomida mehmon kutishga tayyor. Nechta bunaqa mehmonxona? Hozirgi faoliyat olib borayotgan birinchisi bu. Charsharadan boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham sayyohlarni mahallaga ko'proq jalb qilish borasida mahalliy aholidan takliflar tushyaptimi? Albatta tushyapti. Sharsharadan oldin pastdagi mana suv bo'ylarida salqin sulim joylarimiz ko'p. Aholi o'zi eskidan ota-bobolardan undan bog' barpo etgan, suv bo'ylariga tapchan qo'yib, shu tapchan turizmini rivojlantirishga alohida e'tibor bor. Unaqa sharoitga moslaydigan joylarimiz ko'p. Keyin pastda g'oyibota degan joyimiz bor. O'sha yerdan cho'milish mana Pishkon dairasi to'lgan paytda hozir sal tushgan vaqti to'lgan paytda o'sha yerda cho'milishgan sharoit yaratib bo'ladigan joy o'tgan taklif tushyapti. Shularni kengaytirib odamlarga keluvchilarga cho'miladigan sharoitlarni qilib qo'yish taklifi bo'lyapti. Qish mavsumidachi? Qish mavsumida asosan bizda mana tepada chang'i o'chishkimiz joyimiz bor. Hali u jar rivojlanmadi. Mana 2-yilgi, 1-yil endi. Tajribadan o'tdi. Shu u ham mana shu maxsus transportlarimiz olib chiqishadi. Sayyohlarga hech qanaqa muammo, yo'l muammosi uni kelib chiqishi bo'lmaydi. Bir necha kunga, hech bo'lmasa bir kunga bo'lsa-da shahar shovqinidan uzoqda bo'lishga, kundalik tashvishlardan, muammolardan yiroq bo'lib, mana shunday joylarda dam olishga va albatta asablarni joy-joyiga qo'yib, xotirjamlikka erishishga nima deysiz, qadrli do'stlar? Ma'lumot uchun aytib o'taman, qadrli do'stlar. Bugun Yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining Nanay mahallasining ba'zi bir manzillarini va albatta odamlarning bir kunlik hayotini e'tiboringizga havola qilishga bahol qudrat harakat qildi. O'ylaymanki, Nanay mahallasiga oid ma'lumotlarni sizga bera oldik. Yo'l bo'ylab ijodiy jamoasining yutug'i ham shunda. Mamlakatimizning boshqa manzillarida, boshqa hududlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.